Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Andijon poytaxtida shinamontaj komplekt chiqarib yuboryapmiz. Avtoservis monitorning balansirovkamiz. Shinamontajimiz 24 lik. Hop, Damkrat 2 porsionli, kompressorimiz 100 litrli misab motkali, mayda tikuda rasxodniklari, instrumentlari bilan komplekt holatda olib borib o'rnatib berish xizmatlari bilan chiqarib yuboryapmiz. Hop, stoykalari, podkachkalari, yamoqlari, холодный yamoq, горячий yamoq, podkachkalar, hamma narsa hisoblangan. Общий komplekt $2350 bo'ldi. Poytuq izboskan Urganchi yo'nalishi. Hop, Drakon avtoservisdamiz. Hop, bu yerga shinamontaj apparatlarini o'rnatib berganmiz. Kompressorimiz 100 litrli. Razbortovkamiz 24 li, 220 volt, balansirovkamiz 220 volt, monitorli. O'zida shu lazerlari ruchnoy. Hop, apparatlarimizga 1 yil garantiya beramiz. Razbortovkamiz ham ikkita pedalli chiqqan. Обраткасы. Komplektda montirovkalari, podkachkalari, komplekt chiqadi, plasmassalari zapasnoy bo'ladi. Juda ham ishlatishga qulay. Kimga shunaqa avtoservis instrumentlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bizning manzil Andijon Bog'ishamol Zapchas bozor.